Albatta mana shunday xayrli ishlar bardavom bo'laversin deymiz. Bularni sirasiga kiritishimiz mumkin. O'zgalar uchun naf keltirayotgan insonlarni, masalan, amerikalik tarjimon va madaniyatshunos olim Mark Ris Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini ingliz tiliga tarjima qilish uchun 15 yil vaqt sarfladi. Ushbu kitobning taqdimoti bo'yicha Adiblar xiyobonida ijodiy uchrashuv tashkil etildi. Shuningdek, Mark Ris Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi o'quvchilari bilan ham uchrashdi. O'zbek romanchiligining asoschisi Abdulla Qodiriy qalamiga mansub bo'lgan O'tgan kunlar asari yozilishi bilanoq katta mashhurlikka, shuhratga erishgandi. Oradan yillar o'tdi va bu asar ko'plab tillar qatori rus, nemis hamda turk tillariga tarjima qilindi. Navbat ingliz tiliga ham yetdi. Tarjimonlik, mutarjimlik dillarni dillarga, millatlarni millatlarga bog'lovchi ajoyib faoliyat turi hisoblanadi. Shu ma'noda bu ishni aqshlik olim o'z zimmasiga oldi. Mark Ris ushbu asarni to'g'ridan-to'g'ri o'zbek tilidan ingliz tiliga tarjima qildi. Poytaxtimizdagi Adiblar xiyobonida yozuvchilar, adabiyotshunoslar, Abdulla Qodiriyning avlodlari va adabiyot ixlosmandlari ishtirokida tarjima asarining taqdimoti bo'lib o'tdi. Madaniyatshunos olim Mark Ris O'tgan kunlar romanini tarjima qilishga 15 yil vaqt sarfladi. Tarjima uchun romanning 1926-yilda bosilgan birinchi nashri tanlangandi. AQShda kitob chop qilingach, u 5 yulduzli reytingga ega bo'ldi. Tarjima borasida olimga mutaxassislar qatori Abdulla Qodiriyning nabirasi Xondamir Qodiriy maslahatlar berib turdi. Mark Bey bilan birinchi marta o'sha amaliy san'at muzeyida uchrashganimizda bir maslahatni berdim men Mark Beyga. Mark Bey dedim, bu kitobni dedim, tarjima qilmoqchi bo'lsangiz dedim, faqat sizdan iltimos dedim, shoshmasdan qiling dedim. Bu kitobni 1 yil, 2 yil, 5 yil, 10 yilmi, 20 yildan keyin bo'lsa ham mayli chiqsin, roziman men dedim. Abdulla Qodiriy uning paytida davri haqida yozilgan. U islohot xohlagandilar. Hozir men 26 yil davomida O'zbekiston bilan shug'ullanadim. 94 yildan hozirgacha har doim shunaqa safar kelayotganimda qanday o'zbek tili tarixini, urf-odatlarini, diniya, islom diniyat, qanday mening do'stlarim, oilam, hamkasblarim ishimda qanday tushuntirishim mumkin. Mark Ris o'tgan kunlarni ingliz tiliga o'girarkan, asarda qo'llanilgan atamalar, o'zbek millati madaniyati, an'analari va urf-odatlarining o'ziga xos jihatlarini tushuntiruvchi 400 dan ortiq izohlarni kitob oxirida ilova qildi. Endi u yana bir sholli asar, ya'ni Mehrobdan Chayonni ham ingliz tiliga tarjima qilmoqchi. Eng qiziqarli simbolizm bor. Menimcha Rana bu juda-juda kuchli ayol. Ularning o'z-o'zlarining fikrlari bor. So menimcha Rano Otabek o'shaydi. U ham islohatchi. Kitob taqdimotidan so'ng AQShlik mehmon O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga taklif qilindi. Bu yerda esa unga uyushmaning faxriy a'zosi unvoni berildi. Tashrifning navbatdagi kunida Mark Ris Abdulla Qodiriy ijod maktabida ham bo'ldi. Muassasada tahsil olayotgan bolalar va ta'lim muhiti bilan tanishdi. Maktabning ingliz tilida biron so'zlashuvchi, sozanda, sportchi, rassom bo'lgan iqtidorli o'quvchilarni diqqat bilan kuzatarkan bundan mamnunligini bildirdi. Olimning 2 haftaga mo'ljallangan tashrifi shahrimiz bo'ylab davom etadi. Azizaxon Ilyosxon va Ilyos Zamonov, Yoshlar.